Alo. Alaykum, yaxshimisiz? Aytmasalim. Sayyora ona siz bo'lasizmi? Ha. Onajon, ayni vaqtda sizni yaqinlarimga tabrik loyihasidan bezovta qilyapmiz. Ushbu loyiha boshlovchisi Sevinchxon bo'laman. Bilishimiz bo'yicha bugun tavallud ayyomingiz ekan. Ushbu quvonchli shukrona kuningiz bilan tabriklaymiz onajon. Rahmat qizim. Rahmat. Tug'ilgan kuningiz, shukrona kuningiz munosabati bilan bizning loyihamizga sizning yaqin insonlaringizdan tabriklar kelgan ekan. Nima deb o'ylaysiz? Bu samimiy tilaklarni, tabriklarni kim yo'llagan bo'lishi mumkin onajon? O'g'lim Ilyosjon bilan qizim Dilbarxonlarda. Albatta onajon. Sizni juda ham yaxshi ko'ruvchi, hurmat qiluvchi kelin qizingiz Dilbar opa, o'g'lingiz Ilyos aka, Abbos aka, qizlaringiz Sarvinoz opa, Shahlo opa, turmush o'rtog'ingiz Ro'zimurod otalar o'zlarining samimiy tilaklarini yo'llab o'tganlar onajon. Rahmat. Rahmat. Agar ijozat bersangiz, siz uchun yo'llagan samimiy tilaklarni, tabriklarni o'qib eshittirsak. Mayli. Rahmat. Assalomu alaykum. Men uchun qadrli bo'lgan qadrligim, mehribonim, nur yuzli jannat borligim oyijonim. Bugungi quvonchli kun, tavallud ayyomingiz, payg'ambarimizga ummat bo'lgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Ilohim Allohim panohida bo'ling. Oyijonim, mehribonim, bugun yana bir yosh bilan yuzlashdingiz. Ilohim 100 yosh bilan yuzlashib, bizning baxtimizga doimo sog' salomat bo'ling. Hech qachon bu dunyoda g'am ko'rmang, dard ko'rmang. Har bir kuningiz quvonch va shodliklarga boy bo'lsin. Chiroyli yuzlaringiz doimo kulgu tabassumdan ayrasin. Qora ko'zligim, yonog'ida gul, so'zlari do'rligim, mehribonim, jannat iforligim oyijonim. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Siz bizning borligimizsiz, hayotimiz mazmuni, yuragimiz darmonisiz. Oyijonim, bilib bilmay dilingizga bergan ozorlarimiz bo'lsa, bizlarni kechiring. Inshaalloh sizni eng oliy niyatimiz bo'lmish hoji ona qilmoqlik biz farzandlaringizga nasib aylasin. Dunyo turguncha turing, sabrda tengsizim, chiroyda tengsizim. Alloh bergan beminnat boyligim oyijonim. Boringizga shukr. Mehr to'la qalbini bergan, sinsang yurak parchasin tergan, yordam berib yilib yugurgan. Onajonim boringizga shukr. Sochlarida ko'rinadi oq, yuzi achin yarashar shundoq, oydin yuzli shirindir biroq. Onajonim boringizga shukr. Mening ishonch ko'prigim baxtim, zanglamas hech tillayu taxtim, qadrligim omadim shaxtim. Onajonim boringizga shukr. Oyni topsang quyosh topilmas, onam bo'lsa eshigini yopmas, yomon nazar ortimdan chopmas. Onajonim boringizga shukr deya o'zlarining samimiy tilaklarini mehribon va qadrlisingizni juda ham yaxshi ko'ruvchi, hurmat qiluvchi kelin qizingiz, farzandlaringiz yakunlab qolganlar onajon. Rahmat qizim. Rahmat onajon. Rahmat sizga, rahmat. Rahmat onajon. Ayni vaqtda suhbatimiz yozib olinmoqda. Agar aytmoqchi bo'lgan biron bir dil izhorlaringiz bo'lsa, aytishingiz mumkin, o'zlari ham eshitishadi. Rahmat. Men shu o'g'lim Ilyos, kelinim, qizim Dilbarxonlar va qizlarim Sarvinoz, Shahlo, o'g'lim hammasiga rahmat. Nasib mana shular ham qo'shni qarab, bir-biri bilan mehribon bo'lib, o'g'il qizlari ko'p bo'lsa, nasib bo'lsa, bolalarni rohatini ko'rsin. Nasib bo'lsa bolalardan qaytsin mana shu qilgan yaxshiliklarni hammasi. Rahmat qizim, sizga ham rahmat. Nasib bo'lsa siz ham qo'shnilaringiz bilan qo'shni qarab baxtli yashang. Bolalaringiz ko'p bo'lsin, bolalaringiz rohatini ko'ring. Rahmat onajon, ilohim aytganingiz kelsin. Yana bir bora shukrona kuningiz, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Rahmat qizim. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mayli, sog' bo'lsiz, salomat bo'ling, mayli. Rahmat. Onaginim senday yaqin do'st yo'q ekan, mehringga ku umuman gap so'z yo'q ekan. Sen qilgan bu duolaru tilagingdan oldida bosh egaman sof yuragingdan.
Qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi, yo bir sehr qo'llarimdan kelsa edi. Onajonim ko'zlaringdan nur bo'lardim, mehribonim yo'llaringda gul bo'lardi. Onaginam kel poyingga men tiz cho'kay, meni boqqan qo'llaringdan kel bir o'pay. Bag'ringga bosh qo'ysam g'amlar chekinadi, yuragimdan g'am alamlar to'kiladi. Qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi, yo bir sehr qo'llarimdan kelsa edi. Onajonim ko'zlaringdan nur bo'lardi, mehribonim yo'llaringda gul bo'lardim. Qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi, yo bir sehr qo'llarimdan kelsa edi. Onajonim kim bo'lsam ham bu dunyoda, mehribonim sening uchun qul bo'lardi. Onaginam senday yaqin do'st yo'q ekan, mehringga ku umuman gap so'z yo'q ekan. Onajonim tilagim bor alohida, asrasin yo Robbim seni